604. Ah, 604. Yana bitta ashuna kelsa bor-ku. Usta bola, uyda egasi yo'q deb turib, narida o'ynab turibsizmi? Maylimi? Ha, narida o'ynayapmiz. Nima, shaxmat o'ynayotganga o'xshayapmiz. Kimsan o'zi? Man shu uyda egasini o'g'liman. O'ylayapmiz ya, buncha katta ish qilishni o'zi bilmaydi, ukajon. Qani nima ish aka, hech ish bitmagan. Hamma mana shifrlar tushirilgan, bolalar o'sha hech ish bitmagan aka. Obedgacha nima ish qildinglar? Balajonim, ko'r nima ish qilganimizni. Azamat, ayt, nima ish qildik? Biza rakvina qo'ydik, ochaymi? Och. Ko'rishing mumkin birashgacha. Nima bu? Nimaga o'xshayapti? Yo, nima bu o'zi? Azamat, tushuntir bunga nima bu? A bu rakvina-ku, zamonaviy rakvina. Qani bitta qo'lga yuvib ko'rsating qani. Yoshda bosasan, oynaga qaraysan, ochasan, qo'lni yuvasan, oxiri yuzingni yuvasan, yopasan, qo'lingni artasan, ketasan. Ko'rgilim sanaqa bilimdondan. Va adashmasam mana bu rakvina. Qaysi rakvina bu? Bumi bumi? Adashmasam mana shu rakvina. Nima shuni? Boya aytmadim. Bilmasam Rossiyaga ishlaganman, tajribam bor dedingiz-ku. Staj katta, lekin shuni. Dadang yaxshilami o'zi? Balajonim, gapni eshit. Nima? Iftorlikni bugun barvaqtroq olib kelasan. Hali obed berdi, obeddan iftorlik. Endi bugun sal saharlikni barvaqtroq yopganda biza. Endi siz ishlab tayyorlab qo'yadimi? Men tayyorlab qo'yaman. Bo'ldi, bo'ldi.